Kattaroq hovli so'raganlar uchun 15 sotxli yangi obyektimizni, binoimizni ko'rayotganingizdek, mana shunaqa katta 500 kvadratli bino. Kiruvrishdan boshlab hozir video obzorini qilib beraman. Kiruvrish vhodnoy darvozamizni, shunday darvozamizni yonida avtomatik darvozamiz o'rnatilgan, ya'ni mashina kirishi uchun mana alohida yo'lak, bemalol mana shu yo'lagimizga 3-4 ta mashina sig'adi, undan tashqari darvozamizdan agar kiradigan bo'lsa ham bemalol 5-6 ta mashina hovlimizga sig'dirsa bo'ladi. Kirishimiz bilan shunday chap qo'limizda ko'rayotganingizdek katta zelona zonamiz qilingan, mevali daraxtlarimiz ekilgan. Bu hovlimizni Uchtepa tumani 5 Qayrag'och 540-chi bog'chani shunda orqasidagi mahallada joylashgan. Kirib kelishimiz bilan to'g'rimizda bitta binoimiz bor. Bu binoimizda o'zini oshxona, sanuzel va bitta zal bor. Bu binoimizni oxirida ko'rsatib o'taman. Hozir sizlarga asosiy binoimizni planirovkasini ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Binoimizga asosiy kiruvrishimiz, shunda kirishimiz bilan bitta katta hovlimiz joylashgan. Ya'ni oilaviy dam olib, pasiyentni o'tiradigan xonamiz. Kelgan kirishimiz bilan shunda o'ng qo'limiz bo'lsa bitta katta zalimizni joylashgan. Zalimizni oynalari hovlimiz tarafiga qaragan ko'rayotganingizdek zalimiz ham bitta katta zal. Bemalol bir yo tarafimizga stol zona, bir yo tarafimizga divanni zona qilib olsa bo'ladi. Keyin bu zalimizga alohida ko'cha tarafdan ham kiradigan eshigi qoldirib ketilgan. Keyingi xonamiz bo'lsa birinchi spanlamiz, birinchi qavatimiz uchun birinchi spanli. Bu spanlamizning oynalari orqa hovliga qaragan, orqa hovliga chiqadigan eshigimiz ham qoldirilgan va bu spanlamizning o'zini ichida kichkinagina garderobni xonasi va shunda garderobnidan sanuzelga o'tiladi. Keyingi xonamiz bu oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizni ham ko'rayotganingizdek keng, bu yerda bemalol ovqat tayyorlab turib, shunda yonida ovqatlanib o'tiradigan sharoitlari qilingan. Keyin oshxonamizga tashqari tarafdan ham kirsa bo'ladi. Bu yerda mana shu ko'rayotgan hamma mebellarni oshxonamizdagi qoladi. Birinchi qavatimiz uchun obshiy sanuzelimiz joylashgan. Bu yerda sanuzelimiz shunda sanuzelimizning yonida bo'lsa o'zini vannasi joylashgan. Razdelni qilingan. Keyingi xonamiz bo'lsa garderobni uchun mo'ljallangan, lekin bu xonamizni ham bemalol kabinet sifatida foydalansangiz bo'ladi. Chunki ko'rayotganingizdek polnotsenniy xona. Keyingi xonamiz bo'lsa bu yana bitta spanlamiz. Yana bitta katta spanlamiz. Va shunda bu spanlamizni ro'parasida bo'lsa bu yerda yana bitta bolalar uchun mo'ljallangan spanlamiz joylashgan. Bino o'rtada joylashgan, atrofi aylanasiga hovlimiz joylashgan. Bu yerdan ham bemalol hovlimizga chiqsak bo'ladi va bu birinchi qavatimizdagi 4-chi spanlamiz. Ya'ni birinchi qavatimizning o'zida 4 spanli, bitta hol, bitta zal va bitta oshxonamiz bo'ldi. İkinci qavatga shunda chiqishimiz bilan o'ng qo'limizda sanuzelimiz joylashgan ikinci qavatimiz uchun. Keyin shunda chiqishimiz bilan chap qo'limizda bo'lsa bitta spanlamiz joylashgan. Hovlimizning orqa hovliga qaragan o'zini kichkinagina balkoni bor va spanlamiz ham ko'rayotganingizdek mana shunaqa bitta keng spanli. İkinci qavatimiz uchun yana bitta katta zalimiz joylashgan. Ko'rayotganingizdek katta zal. Kimgadir agar ikkita zal kerak bo'ladigan bo'lsa ham birinchi qavat ham ikkinchi qavatimizda zalimizni joylashgan. Keyin bu zalimizni o'zini balkoni bor. Hovlimizni tarafiga qaragan balkoni bor. Ko'rayotganingizdek mana shunaqa bitta katta balkon hovlimizni ichiga qaragan. Uyimizning tagi to'liq podval. Shunda podvalga tushishimiz bilan bu joyimiz bitta kinoteatr uchun mo'ljallangan joy. Keyin shunda bu yon tarafimiz bo'lsa sport zal uchun mo'ljallangan joyimiz. Ko'rayotganingizdek yana o'zingizga qarab bemalol xohlasangiz detskaya plashadka, xohlasangiz bo'tdi kinoteatr kattaroq xohlasangiz mana shu kinoteatr qo'rsangiz bo'ladi, chunki bu yerda oynalarimiz bor, yorug'lik tushadi, havo aylanadi. Kiruvrish boyigi darvozamiz shunda kirib kelganimizda binoimiz bo'lsa o'sha aytib o'tganimizdek binoimizning atrofi hovli qolgan. Mana bu yon tarafimizda ham zelona zona qilingan, mevali daraxtlarimiz ekilgan. Keyin bu orqa zonamizda bo'lsa basseynimiz joylashgan. Shunda kirib kelishimiz bilan chap qo'limizda ko'rayotganingizdek bu yon tarafimizda ham katta zelona zona, bu yoqda ham mevali daraxtlar ekilgan. Keyin mana shu burchagimizda basseynimiz joylashgan. Basseynimiz qishki basseyn. Katta basseynning zona faqat holati hozir korobka va bu yon tarafimizda bo'lsa sauna uchun joylari qoldirib ketilgan. Bu binoimizda bitta o'zini katta oshxonasi joylashgan, ya'ni bemalol bu yerda ovqat tayyorlab, ovqatlanib o'tiradigan sharoiti bor.
Ve şunda oshxonamizning yonida bo'lsa bitta zalimizni joylashgan. Zal yoki pavsinevni oilaviy dam olib o'tiradigan joy. Uchtepa tumani 5 qayrag'ochda joylashgan 15 sotxli hovli. Binolarimizni 500 kvadrat kattaroq hovli so'raganlar uchun ideal taklif sotilyapti. Biz reklama qilib berdik. Mana shu telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Bemalol joyi egalaridan to'liq ma'lumotni olasizlar.